Tojikiston Babesh deya biz bugungi Tojikistondagi ikkinchi sayohatimizni boshladik. Hayit kechasi meni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, u holda profilimdan birinchi videoni ko'rishingiz mumkin. Erta tongdan mazali Tojikistondagi sayohatlarni qilib, turmush o'rtog'imiz bilan sayohatimiz ikkinchi kuniga qarab yo'l oldik. Tojikiston ko'chalari bo'ylab biz u yerdagi eng chiroyli masjidga bordik. Masjidga boradigan kunimiz ham aynan juma kunga to'g'ri kelibdi. Mashalloh dedik. Shu joyida ochiqni aytaman, bu meni masjidga birinchi marta kirishim edi. Birinchi marta kirganimni o'zini ishonasizlarmi, qalblarim titrab, ko'zlarimdan yosh chiqdi. Masjidga kirib ziyorat qilib duo olib bo'lgach, biz yo'limizda davom ettirdik. Tojikistonliklar bormisiz? Biz qayerga borganimizni kim topa oladi? Kim shu yerning nomini to'g'ri yozsa, profiliga kirib hamma videolariga like bosib chiqaman. U yerda bizni gid xizmati kutib oldi. Hamma maza qilib eshityapti, ammo men faqat ovqatlandim. Ko'rsanglar yana bu joyga yoshlar mermi qilgani ham kelarkan. Rosa chiroyli antiqa buyumlari bor ekan. Men Tojikistonga borib shunga ahamiyat berdimki, u yerning o'zini milliyligi, o'zini naqshlari va o'zini arxitekturasi bor ekan. Shu joyda mendan so'raysizlar, qaysi tur bilan ketdingiz deb, qaysi tur bilan ketganimni men profilimda atmetga qilib qo'yaman. Kunduzi tarixiy joylarni aylanib bo'lgandan so'ng kechga biz ajoyib maskanga bordik. Bizni kechga Tojikistondagi Buxoro restoraniga olib borishdi. U yerda ajoyib ovqatlar va kechga biz uchun maxsus shou bo'lib o'tdi. Shunday qilib bu joylar bilan qo'llarimizni duoga ochdik, Allohga shukronalarimizni aytib mazza qilib ovqatlanishga kirishdik. Endi oshqozonga ovqatni tiqib, oshqozonni xursand qilayotgan mahalda birdaniga shou boshlanib ketsa bo'ladimi? Tojikcha qo'shiqlar, milliy raqs va ajoyib musiqalar ostida biz mazza qilib dam oldik. O'zi ham xon qizi o'ynasin deb rosa tindirmasdan sho'x musiqa qo'yishdi va mendan mazza qilib rosa pochalar bilan o'ynadik. O'sha yerda pochalar menga mana bunday gul ham sovg'a qildilar. Ura! Va biz raqsga tushdik. Mazza qilib dam olib chiqib, gul do'koniga kirsak, u yerdagi aka o'zimizni samarqandlik ekanlar. Meni darrov tanib menga bir atirgulni hadya etdilar. Tojikiston haqida ko'proq bilmoqchi bo'lsangiz, videoning ikkinchi qismini ham ko'rish uchun sahifamga obuna bo'lib qo'ying.